Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yarmanab TV kanalimiz obunachilari, aziz yurtdoshlar. Albatta sizlar bilan Yarmanab Shahboz. Bugungi videoyimizda normal hayz davri kasalligi haqida gaplashamiz. Bu kasallik haqida kommentariyada so'rashgan ekan. Albatta tavsiya, ozgina tavsiya berishga harakat qilamiz. Videoni oxirigacha ko'ring, like bosishni unutmang, kommentariyaga o'z fikringizni qoldiring. Qani videomizdan boshladik. Normal hayz davri asosan 25-35 kunni tashkil etuvchi 3 kundan 7 kungacha qon ketish bilan xarakterlanadigan sikl hisoblanadi. 3ta turga bo'linadi. Bular amenoreya, hipomenstrual sindrom. 6 oygacha hayz davri bo'lmasligi mumkin. Kuchli qon ketish bilan xarakterlanadigan menstrual sikl buzilishlari, amenoreya, hipomenstrual sindrom. 6 oygacha hayz davri bo'lmasligi mumkin. Ikkinchisi esa kuchli qon ketishi bilan xarakterlanadigan menstrual sikl buzilishlari. Og'riqli hayz davri esa oligodismenoreya deb ataladi. Uning sabablari kichik tos a'zolari infeksiyasi, gormonal o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Kuchli emotsional zo'riqish bo'ladi. Tabiiy va fizik faktorlarning ta'siri, klimat o'zgarishi, ko'p quyoshdan nurlanish sabablari bo'lishi mumkin. Bolalikda ko'p kechirgan shamollashlar, 12 yoshgacha bo'lgan, ya'ni boshdan kechirgan qizilcha va suvchechak sabablari bo'lishi mumkin. Uning belgilari menstrual sikl qisqarishi, qon hajmining kamayishi, sikl regulyarligi buzilishi, menstruatsiya vaqtida og'riq paydo bo'lishi. Diagnostikasini qilishingiz uchun ichki a'zolarni UTT qildirishingiz kerak. Buqoq bezi, buyrak usti bezini qildirishingiz kerak. Qon va siydikka analiz topshirishingiz kerak albatta. Jinsiy yo'l bilan yuqadigan infeksiyalarni oldini olish diagnostikasini qilishingiz kerak. Bachadon ichki qavatini tekshirtirish, endometriyani tekshirtirishingiz kerak bo'ladi. Uni davolashingiz uchun esa ginekolog, endokrinolog ko'rigi, organizmda serotonin va endorfin miqdorini qoplash, o'simlik ekstraktlari va sosida dorilarni qabul qilish kerak. Antibakterial davolashingiz kerak, vitaminlar olish kerak, fizioterapiya muolajalarini qilish kerak. Uning asoratlari bachadon ortiqlari yallig'lanishi bo'ladi. Sistit, tuxumdon va bachadonning xavfli va xavfsiz o'smalari bepushtliklari paydo bo'ladi. Profilaktikasi emotsional zo'riqishlardan saqlanish, jismoniy mashqlarni nazorat qilish, tana va vaznini optimal saqlash, vitaminlar, yiliga 2 marta fizioterapevtik muolaja qilishingiz kerak bo'ladi. Albatta sizlar bilan Yarmanab Shahboz bo'ldi. Video yoqqanmizga like, kommentariyaga o'z fikringizni qoldiring. Kommentariyaga qanday kasalliklar bo'lsa, o'sha kasalliklar haqida yozib qoldiring. Savollaringizda shu kasallik haqida tavsiya berishga harakat qilamiz. Agar zarurat tug'ilganda
tezkor maslahat kerak bo'lib qolsa, bizning guruhimiz, Telegram guruhimiz, ya'ni shifokor maslahatlari konsultatsiyasini ayamaydi. Ya'ni bu guruhimizda mutaxassis vrachlarimiz, shifokorlarimiz bor. Bu ya'ni har xil turdagi sohadagi shifokorlarimiz bor. Soha o'z maslahatlarini ayashmaydi. Savollaringizga tezkor javob berishga harakat qilishadi. Albatta maslahatimiz tekin. Mana shu manzildagi Telegram guruhimizga savollaringizni bersalaringiz javob olasizlar. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Sog'lig'ingizni asrang, salomat bo'ling. Yaxshi kunlarda ko'rishamiz.